Demak, yoshligimda har xil fantastika janridagi kinolarni ko'rayotganimda u yerda aqlli uylar bo'lar edi. Aqlli degani u uylar o'z-o'zini tozalar edi, xo'jayin istalgan narsasini tayyorlab berardi va eng asosiysi ana shu uylar o'z-o'zini qo'riqlay olar edi. Mana vaqt o'tishi bilan nafaqat rivojlangan davlatlarda, hattoki O'zbekistonda ham aqlli uylar paydo bo'lishni boshlayapti. Lekin ularni aqlli qilish uchun nimalar kerak bo'ladi? Tizimi qanday ishlaydi va qanday texnika kerak bo'ladi? Ana shularni hozirlarga tushuntirib beraman. Nega? Chunki shaxsan o'zim ham Hikvision kompaniyasidan chiqarilgan aqlli tizimni uyimga o'rnatib, hammasini o'rganib chiqdim. Bu xonada shu videoni ham olib qo'yadigan bo'ldim va hozir siz mani uyimdasiz. Aytgancha, albatta sizlarni ham xursand qilish uchun sovg'am bor. Hikvision kompaniyasidan mana bu web kamerani sizlarga sovg'a qilib yuboraman konkurs orqali. Konkurs shartlari esa video mobaynida chiqib keladi. O'shaning uchun videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman. Faris, "Yo, uni bosma!" Bosma dedim. Demak, aqlli uy tizimini uyda o'rnatishingiz uchun eng kamida nima kerak bo'ladi? Masalan, kichik xonadonni jihozlab qo'yish uchun sizga boshqaruv paneli kerak bo'ladi, chunki miya sifatida ishlaydi, harakat detektori kerak bo'ladi, eshik detektori kerak bo'ladi va kichik pult. Ana shu hammasini boshqarish uchun. Xuddi avtomobilni qulflab ketganingizda uyingizni ham qulflab ketasiz. Demak, ishlash tarzi quyidagi. Uyingizdagi barcha shu apparatlarni mana bu boshqaruv paneliga ulab qo'yasiz, chunki aynan shu aytganimdek miya sifatida ishlaydi va agarda uyingizga kimdir kirib olsa, u sizning telefoningizga xabar yuboradi. Qo'shimcha sifatida esa mana shu Hikvision tizimini Milliy gvardiyaga ham ulatib qo'ysangiz bo'ladi. Shuning uchun agarda uyingizga bu kim kirib olsa, buni nafaqat siz bilasiz, balki Milliy gvardiya ham bilib qoladi va odamlarni yordamga yuborishligi mumkin. Endi agarda apparatlarni ishlashiga o'tsak, masalan, harakat detektori. Uni xonangizni bir burchakka joylashtirib qo'ysangiz, qo'riqlash tizimini yoqishingiz bilan detektor xonaga infraqizil nurlarni sochadi. Nurlarning ishlash tizimi quyidagi. Detektor bir xonaning burchagiga nur yuborgandan keyin uni qancha vaqt davomida qaytib kelishini hisoblab oladi. Masalan, detektordan xonamning bir burchagiga nur yuborilib, u 1 sekund ichida orqaga qaytib keldi deylik. Demak, u yoqqa bu yoqqa borib kelishi 1 sekund ketadi. Endi agarda begona odam kirsa, nur yuboriladi detektordan, lekin burchakka borishning o'rniga odamga urilib, yana detektorga qaytib keladi va atiga 0.5 sekundni tashkil qiladi shu yo'l. Demak, detektor holat o'zgarganligini sezadi va shu deb sizga xabarni yuboradi darrov. Bundan tashqari esa eshik uchun ham detektor bor degan edim. U detektor ikkita qismdan iborat, ya'ni ikkita magnitdan. Demak, bir qismini eshikni o'ziga yopishtirasiz, ikkinchi qismini eshikka qimirlamaydigan joyiga yopishtirib qo'yasiz va qo'riqlash tizimini yoqib qo'yganingizdan keyin agarda ikkita shu magnit bir-biridan birdaniga ajralsa, ya'ni masalan eshik ochilganda ikkalasi bir-biridan ajralsa, tizim yana ishlab ketadi va sizga darrov xabar keladi. Lekin bu aytganimdek apparatlarning eng minimal to'plami. Masalan, Hikvision kompaniyasida mana shunday minimal to'plam $165 dan boshlanadi va bu esa taxminan 66 ta osh. Undan tashqari esa qo'shimcha kamera va hokazolarni o'rnatsangiz bo'ladi va men ularni hammasini o'rnatdim. Kamera, qo'shimcha harakat detektorlari, kutilmagan holatlar uchun tugma, suv detektori, ovozi baland sirena, bittasi ichkarida, bittasi tashqarida, qo'shnilarni ham ogohlantirib qo'yish uchun. Tutun datchigi, kirishda o'rnatilgan klaviatura va oyna sinishiga va parda qimirlashiga ahamiyat beradigan datchiklar, qimmatbaho narsalarning joyidan qimirlashiga ahamiyat beradigan datchiklar va hokazo. Hammasi Hikvisionda olingan va jami narxi taxminan $800 ga tushdi. Bu esa taxminan 320 ta osh. Agarda siz ham qiziqib qolgan bo'lsangiz va Hikvision tizimini xarid qilmoqchi bo'lsangiz, ularni kompaniyasining havolasini video tagida qoldirib ketganmiz. Bemalol o'tib, hamma ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi. Hozir esa hamma gadjetlarni ishlash tizimini tushuntirib beraman. Keling, meni ishlash uchun mo'ljallangan xonamdan boshlaylik. Orqamdagi o'yinchoqlar meniki emas, jiyanlarimniki. Biz jiddiy odammiz. Xullas, orqamda mana bu harakat datchigi o'rnatilgan. Agarda begona odam tizim yoqilgan paytda kirib qolsa, datchik uni na
nafaqat sezib qoladi va sirenani yoqadi. Undan tashqari esa u uni 20 marta rasmga olib, darrov telefonimga yuboradi ana shu rasmlarni. Lekin rasm sifati yaxshi emas. Shuning uchun u bu kimni tanimasligingiz ham mumkin, agarda kirganini ko'rgan bo'lsangiz ham. Lekin undan ham qiziq narsa mana bu stolimning tagida joylashgan tugma. Agarda menga birdaniga yordam kerak bo'lib qolsa, mana shu tugma meni qutqarishi mumkin. Xitqordingiz tundan kulaveradi. Agarda asosiy xonaga yana qaytsak, bu yerda harakat detektoridan ko'ra yana odamdan qolgan san'at asarini qo'riqlab turuvchi datchik bor. U rasmning orqasiga yopishtirilgan bo'ladi va agarda rasm birdaniga qimirlasa, darrov tizim ishlab ketib, hamma yoq jiringlab ketadi. Masalan, Faris uni oyligini bermaganim uchun boshiga bo'lar bo'lmas fikrlar kelib qolsa, uni bo'lar bo'lmas rejalarini to'xtatish uchun ana shu yetarli bo'lishi mumkin. Agarda oynani sindirib kirmoqchi bo'lsa bu kim, masalan, magnit ishlab ketmasligi uchun shunchaki oynani o'zini sindirmoqchi bo'lsa, oynani sinish ovozini taniydigan datchiklar ham o'rnatilgan bu yerda. Gap shundaki, oyna singanda aniq bir ovoz chastotalari chiqadi va aynan shu datchik xuddi Faris oylik so'ziga sezgir bo'lganday, ana shu ovoz chastotalariga sezgir. Hozir sizlarga shuni ishlashni ko'rsatib berishim uchun va shu bilan birga oynamni sindirmasligim uchun internetdan sinayotgan oynani ovozini olib datchikni ishlatib ko'ramiz. Xo'sh, albatta kamera ham bor bu yerda. Mana va u ko'rib turgan narsani men ham telefonimdan ko'rib tura olaman. Mana ekran elda hozir paydo bo'ladi. Qanaqa ko'rinishi. Undan tashqari esa shu kamera orqali, masalan, mendan begona bo'lgan odam shu yerda yurgan bo'lsa, men uni mikrofondan gapirib qo'rqitib qo'yishim mumkin. Masalan, telefondan shunda nimadirni aytaman, kameradan ovozim chiqib keladi. "Voy, nima qilasan bo'tda" degan ovoz chiqadi. O'zi nega menga shu Hikvision tizimi yoqdi? Chunki bu yerda hamma apparatlar simsiz ulinar ekan. U yoqqa bu yoqqa kabellarini, simlarni tashib yurgani yo'q hech kim. Shunda joylashtirib ketishdi burchakligi, keyin Wi-Fi orqali hammasini bir-biriga ulab qo'yishdi. Bo'ldi. Endi agarda hojat va yuvinadigan xonamga o'tsak, bu yerda suvga sezgir datchik o'rnatilgan. Mana kallasi, suvga sezgir tarafi esa pastda o'rnatilgan. Trubalarga ham maxsus qurilmalar o'rnatilgan. Xullas, agarda suv toshib ketsa va mana shu sezgir datchikka yetib borsa, trubadagi maxsus o'sha uskunalar suvni o'zi yopadi, hamma yoq jiringlab ketadi va darrov meni chaqirtirishadi shu yerga. Mana bu esa yotoqxonam va bu yerda har bir oynaga magnit qo'yib o'tirmaslik uchun mana butun bu pardani qimirlashiga sezgir detektorni bu yerga qo'yib qo'ydim. Agarda kimdir birdaniga pardani qimirlatishni boshlasa, signalizatsiya ishlab ketadi va mana bunday holat ro'y beradi. Ana. Ko'chadan kirishimda esa ikkala eshigimda ham magnit detektorlar o'rnatilgan. Ularni qanday ishlashini tushunib bo'ldingiz. Uydan chiqib ketayotganimda mana bu yerda klaviaturam bor. Agarda qo'riqlash tizimini yoqib ketmoqchi bo'lsam, mana shu klaviaturani terganimdan keyin u yonadi. Men unda maxsus kodni teraman va shundan keyin qo'riqlash tizimi yonadi. Hozir yonadi. Qaytayotganimda esa boshdan shu klaviaturaning oldiga kelib, yana bir marta kodni terib, qo'riqlash tizimini o'chirib qo'yaman uyga kira olishim uchun. Bo'ldi. Lekin agarda klaviaturani ishlatishni erinsangiz, ilovani o'zidan ham qo'riqlash tizimini yoqib ketsangiz bo'ladi. Undan tashqari esa alohida har bir xonani ham alohida qo'riqlash tizimini yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Undan tashqari yana bitta eshigimning tagida NFC qulf bor. Agarda mana bu narsa bilan uni teysam, qulf
yopiladi, yana bir marta desam qulf ochiladi. Ya'ni butun tizim o'chadi. Va aytganimdek, tashqarida ham bitta katta sirena turibdi. Mabodo uyingizga kimdir kirib qolsa, qo'shnilaringiz ham shu holat ro'y berganini bilishi uchun. Endi yordam berishadimi yo'qmi, u munosabatingizga bog'liq. Shunaqa gaplar. Ha, aytgancha, agarda uyingizda yosh katta odamlar yashayotgan bo'lsa, mana bunday tugmani ham olib bersangiz bo'ladi. O'zliksiz bilan ko'tarib yurishadi. Agarda birdaniga maza bo'lmay qolsa, shunda tugmani bosishadi va darrov ishlab ketadi hammasi. Hozir o'chiramiz. Agarda jami butun tizimning kamchiliklariga keladigan bo'lsak, kameraning sifati pastroq, aynan men olgan kameraning sifati pastroq va serverlar Singapurda joylashgani uchun sizni ilovangiz sekin ishlashi mumkin. Endi esa va'da berganimdek, mana bu kamerani sizlarga sovg'a qilib yuboramiz va xullas konkurs shartlari. Videoga like bosasizlar, videoning tagida bitta izoh qoldirib ketasizlar va albatta Texnoplov kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Obuna bo'lganinglarni yoki bo'lmaganinglarni tekshira olishimiz uchun albatta kimga obuna bo'lganingizni ochib qo'ying. Agar qanday ochishni bilmasangiz, qo'llanmani videoning tagida qoldirib ketganmiz Telegram kanalda. G'olibni Texnoplov Live kanalida 1-avgust kuni soat 18:00 da jonli efirda tanlaymiz. Liza On Air servisi yordamida, ya'ni tasodifiy ko'rinishda. Biz tanlamaymiz g'olibni, programma tanlaydi. Shuning uchun tanish bilish qildinglar degan gaplarni qilmanglar iltimos. Xo'sh, siz Texnoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Поехали. Начали? Хтqording ustimdan kulaverib. А что ты не отошел? И сигнализация. Поехали. A dream come out from the sky. Давай еще раз. Set me free. Through the clouds I will fly. The mountain ask you to me. Thunder will roar. The sound wakes the universe. Dragon will soar. Сюда, да, сконцентрируйся. Into the sky. I charge on into the